erim menga uylanmasdan turib xiyonat qilgan, yotib qo'ygan ekan, o'zi aytdi yig'lab. Erim, eringizmi? O'ling singlim, siz yotib qo'ygan ekansizmi deb qo'rqib ketibman, Siz emasmi, eringizmi? To'ydan oldimmi? Uylanmasdan turibmi? To'g'ri, sizni tanimagan paytimi? Endi beshikdan chiqqandan keyin sizni deb o'zini asramaydi-yu, asalim. O sizmi deysiz? Ayol kishi emas-ku. Voy asta. Men siz deb qo'rqib ketibman, o'ling. Men siz yig'lab aytib, eringiz ham lo'q ekan-a, shunaqa qiliqlarni birinchidan aytishini o'zi xato. Ikkinchisiga yig'lab boqmoqmi, erkakchilikda bo'ladi-da, endi uylanmasdan turib. Stafin, sizmi deb qo'rqib ketibman, asalim. Shu ham gapmi endi? Yig'laganiga nima bor yana erini? Yig'lab yotibdimi eringiz shuni gapirib? Agar to'ydan keyin agar sizga xiyonat qilganini aytsa, birdan o'zini osilgan holatda toparkansiz-da. To'g'alati.